Qizim qildi qo'ng'iroq, ovozda hayajon. Dedi: "Sizni ko'rishga bormoqchi edim, onajon. Kecha o'tsam bo'lardi. O'g'limni mazasi yo'q. Sindiribdi qo'lini. Bilasiz-ku, o'zi sho'x. Qarasang bo'lmasmidi?" deb urishdi dadasi. "Bir narsa bo'lsa menga yopishadi hammasi. Beparvosiz deb rosa javradilar qaynonam. Yaxshiyam dam olishga ketgandilar qaynotam. Osnim ham tug'dim deb qo'lin urmaydi ishga, supur, sidir, kir, ovqat, ko'milganman yumushga. Yon qo'shnim erimni bir ayol bilan ko'ribdi. Shu kunlarda o'ziyam boshqacharoq yuribdi. Og'riyapti simillab, negadir chap kuragim, biron dori ichsammi, sanchiyapti yuragim. Keyingi haftalarga biroz bo'shab qolaman, bolalarni bog'chadan olaman u boraman. Bir xalta olma, uzum, pishiraman qatlama, anjir olib beraymi? Nima yeysiz, ayting ona. Endi qon bosimingiz oshmay qoldi yaxshiyam. Mol yog'i, quyruq yog'ini yemang endi astiyam, dedim. Qon bosim hayvon yog'idan ham oshadi. Bolalarni uy tashvish dog'idan ham oshadi. Ovozingni taniboq dori ichib olgandim. Bir g'amni aytmasa edi deb tashvishda qolgandim, dedi. Qilib beraymi? Yog'siz go'shtdan chuchvara, qatiq, ko'katlar solib ichib olardingiz-da. Tashvishingni uyingga ko'mib kelgin jon qizim. Meni oldimga faqat kulib kelgin jon qizim. Qaynonangni samimiy salomini olib kel. Eringni faqat shirin kalomini olib kel. Yomonlab kelsang men ham yomon ko'rib qolaman. Uchrashganda ularga qovoq solib olaman. Yana o'zingga qiyin, ninnalarin sanchishar, seni bir chivin chaqsa meni jonim achishar. Bolalarning haqida ham eshitay yaxshi xabar, yiqilmasin, sinmasin, o'zing ham bo'lma kasal. Eringga ham kuyinma, g'amdan so'ladi yurak, o'zingni ehtiyot qil, erga sog' xotin kerak. Jon bolam, jigar go'sham, qilgin sabr u qanoat, kelgin biznikiga ham ering bersa ijozat. Bizning uyda yashash yo'q, keng dunyoni tor qilib, qo'shiq aytib beraman, o'qlovni dutor qilib. Xalta-palta ko'tarma, suyunsin desang onam, yuragingni to'ldirib, quvonch olib kel, bolam.